Sentyabr oyi dehqonlar uchun g'alvirni suvdan ko'taradigan muhim palla. Bunday chog'da kimdir hosilini yog'in sochinga qolmay yig'ib terib olish taraddudiga tushsa, ishning ko'zini bilganlar ekindan bo'shagan yerlarni shudgor qilib keyingi yil hosili uchun tayyorgarlik ko'rishadi. O'z navbatida temirchi hunarmandlar ana shu jarayonga nisbatan ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lur deya sifat berishadi. Xo'sh, siz ana shu tadbirga tayyormisiz? Bugungi ko'rsatuvimizda tomorqa yumushlarida zarur bo'ladigan ish qurollarini mavsumga shaylash hamda ulardan oqilona foydalanish borasida so'z yuritib, Farg'ona viloyati Buvayda tumanida istiqomat qilib kelayotgan temirchi ustalarning foydali tavsiyalarini e'tiboringizga havola etamiz. Jon, Buvayda tumanida sizni qidirib topolmagach, o'sha aholidan so'radik-da. Mana shu temirchilar yashaydigan mahalla, Ikrom akaning qishlog'i qayerda desak, bizga ko'rsatishdiki, mana shu to'g'ri yo'ldan borasiz va temirlarni jarang-jurunga eshitsa, demak, ana shu manzilga yetib borgan bo'lasizlar deyishdi. Va guvohi bo'lganimizdek, bu tomonda parmalar ovoz chiqyapti, bu tomonda ketmonlarni jarang-jurunga va Ikrom akaning demak, xonadoni mana shu bo'lsa kerak, bu yerda ana bolg'alarni jarang-jurugini eshityapmiz. Bu yerni aholisi 70% to'liq temirchilik bilan shug'ullanadi deb aytsak, mubolag'a bo'lmaydi, to'g'riroq. Bitta ustoz bo'ladi degan bo'lsa, jami uning yonida 5 ta shogirdi bilan ishlanadi. Bu degani, demak, qishloq yoshlarini ish bilan ham ta'minlash. Albatta, ish bilan ta'minlash ham juda o'z joyida ketyapti. 139 taga yaqin ustoz shogirdlarni bu yil natijasini chiqardik. Qormaysizlar yigitlar. Charchamayapsizlarmi? Aha, qarang yoshlar ham, shogirdlar ham mana shu yerdan. Ikrom aka bular bo'lsalar kerak. Assalomu alaykum. Ikrom aka yaxshimisiz? Qandaysiz? Bilan bir suhbatlashsak ishingizga xalaqit bermaymizmi? Yo'q, yo'q, bemalol. Ayni kuz fasli, hozir dehqonlar 3-chi ekinni yig'ishtirib olingandan keyin yerlarga ishlov beradi, yerlar chopiladi, bedalar o'riladi, hamma narsa hosillar yetilib bo'lgandan keyin yerga dam beriladi. Ana shunday paytda dehqonga mana shunday uskunalar kerak bo'ladi. Ayni paytda dehqonlar qaysi biriga ko'proq ehtiyoj sezishyapti? Deyarli biz qo'limizdan yasab chiqaradigan asoslarda hammasiga ham ehtiyoj bor. Masalan, mana yerlar ekinlarni ekib yig'ishtirib olgandan keyin birinchi ekinlar mana ag'darish uchun ketmon olishadi. Choli ekinlar mana o'roq olishadi. Mana o'roq mahsulotlari yerda ag'darib chopishi mana o'zimizdan ishlab chiqqan lapatkalar ishlatishadi. Izimlarda aksariyat bizning qishloq joylarda tugadi hisob. Endi yuzinda 40 qish kerak. Mana bunday toqqaychilarimiz bor, o'zimiz yasab chiqazamiz, buni sotib olishadi. Qo'yinki xalqimiz nima zarurat bo'lsa, hamma narsa harakat qilamiz qo'ldan yasab chiqarishga. Bizda bor. Xurshidbek mana shu hunarmandlar uyushmasini mutaxassisi bo'ladi. Hozir mana shu qishloqqa kelayotganimizda menga bir ajoyib gapni aytdi. Mana shu qishloqda aksariyat aholisi temirchilik bilan shug'ullanar ekan. Deyarli har bir xonadonda. Nega endi aynan bu yerda ko'pchilik mana shu temirchilik bilan shug'ullanadi yoki bu kasbni daromadi ko'proqmi? Mahallamizda 300 ta xo'jalik bo'lsa, 200 tasi hunar va temirchi ustob ketgan. Mana shunchalik aholi ko'pchilik temirchilik bilan shug'ullanayotgan ekan, demak, dehqonlarga aynan mana shunday mahsulotlar zarurati ko'p ekan. Albatta, albatta. Endi mana kirishimizda hozir tomorqangizga e'tibor qildim. Tomorqangiz kichkinagina ekan. Endi mana boshqa joylarda bo'lganimizda o'sha 10 sotixlab, 30 sotix, 50 sotixlab tomorqasi bor. Lekin mana shu ustaxonani o'rniga siz o'sha tomorqa ham qilishingiz mumkin edi-ku. Nega endi aynan ustachilikni tanladingiz? Hunar kasbi temirchi, hunarmandchilik xudoga shukr yomon emas. Hamma ishlarimiz mana shundan orqasidan. Qo'shimcha ortiqcha daromad yo'q. Masalan, bitta dehqoningiz tomorqasiga ekadigan bo'lsa, albatta bizning asbobimizdan bittasi aylashmasa ish bitmaydi. Tushunasizmi? Siz albatta. Yo, o'roq oladi, lapatka oladi, ketmon oladi, mana haskash oladi, shohlardan oladi. Teshilarimizdan mana chop ketmachalarimizni olib ishini bitkazadi.
Endi bu hunarkashlikni ham har kimlarda qilish kerak albatta. Endi aytaman-da, mana shu tomorqangizga kartoshka, piyoz deymiz, o'sha ro'zg'or uchun zarur bo'ladigan ekinlar ekilmagandan keyin ularni endi sotib olganingizda mablag' ketar ekan. Mablag'imiz aynan biz shundan chiqaramiz. Ha, demak, bir-biriga bog'liq bo'ladi. Albatta, masalan, mana ko'ryapsiz, Usmonov bilan hunarmandchilik uchun mana qancha yillardan mana shunga bir ixtisoslashtirib moslab hunarmandchilik mashg'ulotlar. Xalqdan qolgan bir maqol bor-da, agar dunyoda deydi, bitta ayol qolsa ham zargarga ish topiladi deydi. Ana shu maqolni biz shuni o'zgartirib, agarda bitta dehqon bo'lsa ham unga albatta temirchi kerak desak bo'ladi. Albatta kerak. Albatta kerak. Endi Ikrom aka, sizni ish joyingizga tashrif buyurganimizni ham sababi bor. Bizni ko'rsatuvimiz davomida elektron manzilimizga muxlislarimiz, teletomoshabinlarimiz juda ko'p murojaat yo'llashadi. Dehqonchilik borasida foydali tavsiyalar berasizlar, shularni orasida demak ish qurollari haqida ham ma'lumot berib o'ting deyishadi. Murojaat yo'llagan bir muxlisimiz ketmon, xaskash deymizmi? Mana shularini demak o'sha uyda o'tirib ham ustaxonaga bormasdan tejamkorona o'zlari ham ta'mirlab olishimiz mumkinmi degan savol bilan murojaat qilishdi. Ketmonlarda ham turi bo'ladi, to'g'rimi? Mana hozir ko'rib turibman, mana shu yerda ketmoningiz bor. Mana shu ketmonga agar e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, bu juda ham katta ketmon bo'lgan, ya'ni buni men eshitganman, botmon ketmon deyiladi. Ya'ni o'sha bir urganda bir botmon tuproqni olib chiqadigan darajada bo'lgan. Lekin buni hozir ko'rib turibmiz, yarmidan buyog'i kesilgan va eniga uzunchoq. Menimcha, bunga yoki metal yetmay qolgan, yoki bu nimaga ishlatiladi? Bu narsa bilasizmi? Bu narsani aslan xalqimiz nimaga ehtiyoj sezsa, o'shanga ehtiyojiga qarab tayyorlaymiz. Bu chorva boqadigan va aksariyat qishloq sharoitlarida chorva bilan shug'ullanadi. Birinchi o'rinda chorvaning tagini tozalashga qulay bu. Ha, demak bu chorvaning tagini tozalashga birinchidan. Endi ikkinchidan tumanlarimizda aksariyat sholikorlik bilan shug'ullanishadi ko'proq. Shu sholikorlarimiz olarda sholisini hali yanchishga kelganda shuni ishlatadi aksariyat. Demak buni mana shu ikki qanoti kengroq bo'lgani o'sha sholini yumshoqqina olish uchun. Biz juda ko'p kuzatganmiz. Ketmonlar mavsumga qarab ishlatiladi. Ya'ni o'sha pomidor bodringlarda chopiq qilish, o'tini yulish, sug'orish. Demak, ketmonlarda hammasini bir varakayga ishlatish mumkinmi yo ular ham bir turlarga bo'linadi? Hammasini o'zi o'sha fasliga qarab, masalan, erta bahor yerni tayyorlaydigan mahalla bilasizmi? Mana hozir men sizga ko'rsatishim mumkin. Mana shuning tagida ham bir katta bir yer ag'daradigan ketmonlarimiz bor. Mana tomorqani chopib ag'daradigan ketmonlar ham bunaqa barakali katta ketmonlar edi erta bahorda xalqimiz, dehqonlar. Mana shuni ko'rib hayron bo'lib turibman-da, qarang. O'zi aslida ketmon o'sha yerdan tuproqni olib boshqa joyga qo'yish yoki ag'darish uchun qilinadi. Tuproq, ya'ni bir varakayga olinishi. Lekin mana shu ko'rib turgan ketmonimizni o'rtalari mana shunday ochiq. Bundan ham katta ketmonlarni ko'rganman. Juda ham katta ochiq bo'ladi-da, yonboshlarda mana shunday tirqishlari bo'ladi. Bu nima maqsadda? Bu endi masalan tomorqani ag'darib chopishda ko'p yopishib qolmaydi. Hozirgina qimmatlasangiz havo kiradi, yengil ko'chadi. Demak, bilishimizcha mana shu ham mana tomorqada sug'orayotgan paytda loyli joylarga ishlatilgan paytida, demak, loy yopishib qolganda orasiga havo kirishi uchun ko'tarish qiyin bo'lmaydi. Demak, mana shu yerda havo kirganda ketmon yengil ko'tarilib chiqadi. Mana ko'rdingizmi, ko'p usullarini dehqonlar bilmaydi-da. Demak, ana shunday katta maydonda yer sug'oradigan, ekin sug'oradigan paytda aynan mana shu ketmon qo'l kelar ekan. Dehqonchilikda shunday bir naql bor. Ish quroring soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar deyishadi. Albatta buni, demak, o'sha dehqon yerga chopiq qilayotganda yoki ana shu dehqonchilik ishlari bilan shug'ullanayotganda qo'liga tutgan ketmonimi, deylik, boltasimi yoki xaskashimi qanchalik yengil bo'lsa, uni harakati ham shuncha tez bo'ladi va ish unumi oshadi. Endi ana shunday holatlarda siz temirchi sifatida ketmonlarni og'ir bo'lgani ma'qul deb bilasizmi yoki yengil bo'lganimi? Ba'zida ko'ramiz, juda og'ir ketmonlar bo'ladi. Nima uchun og'ir bo'ladi? To'g'ri savol berdingiz. Bunga men shunday javob beraman sizga, qarang. Endi ishlab turgan dehqonlar masalan har xil sharoitda ish qilishadi. Bir joylar bor, toshlar, qattiq joylar bor. Tomir otib ketgan, ser tomir, buni ketmonlar bilan chopib bo'lmaydigan joylar to'g'ri keladi.
Bütün o şeyde joylarga kirkediyle aldı şumuna yumuşatıp, anındaki kalın materyaldan olan ketmallar bile bana işletilirdi. Kattık joylarga, hamma joy bir xil bo'lmaydi. Kromek ya, bana hazır bana şu aytyapsiz, demek bana şu yerlerini kazıştı, toşlarını kuçuruşka kulaydı ya. Elbette. Cüda ağır, bana hazır kurtarıp durman, bir 5 kilogram keladi da. Bu uz navbatı da o şey dehqonni charchatib qo'ymaydi mi? Yok, charchatmaydı. Demek ki deseniz, filak olsa bunların ağırlarını işletişer dehqonlar. Ateyler. Çünkü ateyler. Şuncalık ağır nesi işletmesem, onun ketmanlarımızı ağır materyallisini işletmese, o şey yerde iş beceri almaydı. Şimdi düşünüşümce, özüge yarışa bana şu ketmanlar ağır olsa, şunca kop tuprağını op çıkadı ve hacmi iki maratabı kılınadığın harekette bir maratada op çıkadı. Op çıkadı. Doğru mu? Op çıkadı. Buna işini becerigenlerken, keyingi ikinci mevzum var. Mesela de mesela ünüp çıkanak, su koyuş, bana marza alışışlar var. Ortaça bana ketmanlardan faydalanadı. Demek bu ne kişikin arası? Sel kişirağıdan faydalanadı. Çünkü bu kiyen bir metre bu işi yengillegenden kiyeni becere edilen dersesine bu bunda vezze kılıp mehne kılıptı. Çorçamaydı. Öyle yiyindi bunda hem hayırla bağlı ekledi kartuşka ekledim. Pemidor ekledim. Koyun ki ne mi ekledigen bu seyem ekip ünüp çıkkandan kiyen yani tergege turp atlattık. Çokulan yumuşat işket ilerdi. Çapkı ilerdi. Aşa peyitlerde bana ketmençalarımız bana. Juda qo'l keladi. Yengil taxbu. Kichkinasi. Chopiq ketmon. Ha, albatta, albatta. Chopiq ketmonchalar. Undan ham keyin o'lib o'rnashib olgandan keyin uni qaramda ukachasi bor mana. Mana buni kelinlarimiz olatdan sekin o'tirib yuribdi bunday qilib. Tagini yumshatib yurishadi mana. Yengil takkina. Ko'rdingizmi? Juda ham ayollar bor ekan. Juda, juda. Aziz uy bekalari uchun juda ham. Ha, albatta, ne ham yerlar, ayollar. Juda o'ta qulay. Tomorqada ishlayotganda ketmon iloji boricha ko'proq muddatga yarasa yaxshida. Endi buni ham qancha bo'lgan bilan ham o'sha dehqon puliga sotib oladi. Mana shu ketmonlarda uzoq muddat xizmat qilish uchun nimasiga e'tibor berish kerak deb o'ylaysiz? Ko'pincha kuzatamiz, mana shu ketmonlarni dastalari ishlatish barobarida joydan siljib qoladi. Va endi uni ustaga olib borish uchun yo temirchiga borib uni ta'mirlab kelish uchun dehqonda vaqt yo'q deylik. Ana shunday paytda uy sharoitida mana shunday ketmonlarni ishlatishga yaroqli holatga keltirish uchun qanday ishlarni amalga oshirgan ma'qul? Xo'p, bunda ko'rsatib bersam iloji bo'lsa to'g'ri asosroq tushunasiz-a? Mana shu ketmon hisoblangan ketmon mana. O'rtacha bir ketmon deb faraz qiling, ha? Buni ishlatib ishlatib o'sha yerda ishlatgan joyida qolib ketdi bu. Havanın ısığında sağ kışırayetten boşap getip işler yaravanını yok atardı. Size etiyatırken o şey dekhan indi ne makil iş gerek. O şey şara, dala şara aydı da. Biz görsen hünerben de etti yok bu meydi. Yine az yine boş atardı ben akıdan. Şimdi kızı özü, şunu da yan boşap gitken bul. Şunu da bunu etti, ben şimdi yuvarıp da az yine yok açacağım, pana kalkıp durup. Şunu da taşlar uruva buruvasa özü mekken bulardı kalardı. Bu bitti usulü. İkinci bir usulü var, bana çelekte su bulsa, pakırda, pakır değil mi de? Şimdi kalkıp kalkıp sapını yetkizdirip ahırı geçe bir 15 bin taşla koyuş gerek. Ha, suge böktürüp koyuş gerek. Suge böktürüş gerek. Suge böktürgen de bu şiatta hemen olur. Bana onu kısıp kalardı. Bu şiatta su yok aşınası. Özü kımırlamaydı gen bu şişip getirdi de uşap kalardı. İkinci usulü bu. Doğru etersiz. Kopunca biz bana şu tomorkada işletken de suhar etken paytlarda demek ana şu joyda kaldırmaslık gerek. İlahi bence kaldırmazsan endi. Bir yuvup tara tozalar bir salkın yerge alıp koyulsa size etken halat bu meydi. Aha, şimdi bana hazır kelin, bana şu sopiga keladigan bo'lsak, ketmonni dastasi deymiz da. Bana şu dastani xohlagan quruq yog'ochdan yasasa bo'ladimi yoki bularni ham dastalarni o'ziga yarasha turi bo'ladimi, xili bo'ladimi? Turi xili bo'ladi. Mana shu ko'rib turganimiz qanaqa daraxtdan? Bu tol yog'ochidan yasaladi. Mana tut daraxti ham bor, yengil juda. Mana beshiklar yasaladi ko'pincha. Nima uchun yong'oq yog'ochdan emasda aynan toldan? Bu tol birinchi o'rinda chidamli bo'ladi. Keyin siz aytgan tut, ali qayrag'och, unaqa narsalardan ko'ra arzon, ular o'ta qimmat bo'lib ketadi, ketmonga to'g'ri ham og'irligi ham qiladi. Tol birinchi o'rinda narx har holda arzon bo'ladi. Keyin uzoq muddat ishlashga tolga yetmaydi. Ketmonga tol yaxshi. Ikromjon aka, o'zi odatda bilamiz, temir metali suvga tushgandan keyin zang bosib qoladi. Lekin kuzatishimizcha ko'pincha mana shu ketmonlar uncha-munchiga zang bosmaydi. Mana shu ketmonlarda yoki deylik boltanimi yoki shunga o'xshagan ish qurollarini
metali alohida bo'ladimi va nimadan tayyorlanadi? Mana oddiy bitta ketmon, qarang mana. Oddiy mana shu mana eng oxiri sizga tushuntirgan chop ketmon konteyner degan materialdan qilinadi. Endi buni tanaxi arzonligi uchun arzonroq sotiladi bu. Endi mana bu narsa bor mana. Buni material noyabroq. Topish qiyin. Masalan bitta ketmonga ketgan materialim bunda yaqin bir 3tasini puliga to'g'ri keladi bu. Tannarxi qimmat. Polat markasi ham unga nisbatan qattiqlik nimasi darajasi undan ko'ra anchagina yuqori bo'ladi. Ishlash ko'p ishlaydi. Demak, buni tarkibida polat ko'proq. Ha, shunaqa. O'zi bilamiz, o'sha polat eng mustahkam material bo'ladi va agarda u toblansa hech qachon zang bosmaydi. Albatta. Mana shu bitta ketmonni tayyorlashingiz uchun nechta bosqichdan o'tiladi? Endi buni bosqichida masalan hozir materialni olib kelib tushirib shu ishxonamizga tashlagandan beri mana shu o'chiqqa 4 marta kirib chiqadi. 4 marta 5 marta oddiy bitta mana shu ketmon kirib chiqadi. Har bitta dog'a qolmasa urib qo'l bilan terish deydi. Chopadigan tayyorlanadi urib. Tayyorlangandan keyin charx qismiga o'tib ketiladi, charxlanadi bu. O'tkullanib bo'lgandan keyin qadoqlab o'sha chopiladigan joyga biz jo'natamiz. Ikrom aka, ko'pincha mana shu ketmonlarni demak uchlari mana hozir sizdan tayyor charxlanib boriladi. Lekin o'sha baribir tomorqada kessak bo'ladi, tosh bo'lishi mumkin va uchlari o'tmaslashib qoladi. Mana shunday holatda uy sharoitida mana shu dehqonlarimiz yoki ayollarimiz mana shu ketmonlarini o'zlari ham o'tkirlab olishi mumkinmi? Ana shunda qanday tartibda amalga oshiriladi. Ko'pincha ko'ramiz, tosh bilan urib-urib tekislab ketaveradi-da o'tkir. Shunday qilsa ham bo'ladimi? Buni masalan ish yorayanida tashqarida bir dala maydonlarida ayollarimiz ham hattoki yigitlarimiz ham siz aytgan darajada tekislab buni yuqortirib olish imkoniyati bo'lmaydi. Chunki bu ishlagandan keyin bitta oddiy ketmon ishlagan sari qalinlashib boradi. Agar ishlatayotgan bolg'asi bo'lsa, tagiga bir qattiqroq narsa qo'yib, tekizib ezmasa bo'ladi, lekin sharoit to'g'ri kelsa, bitta hunarvand usta ishxona bor yerga, yaqinroq yerga albatta olib borish kerak. Charxlatish kerak, ezdirish kerak. O'shanda ko'ngildagidek ishlatsa bo'ladi. Agar yumshoqroq tomorqaga ishlatsak, bitta ketmon necha yil xizmat qilishi mumkin? Endi bu ishlatuvchiga bog'liq. Ehtiyot qilib ishlatsangiz, 2-3 yildan bitta ketmonni ishlatib, masalan, shu ketmonni o'zingiz masalan 2-3 yildan ishlatib tugatalmaysiz. Tomorqada. Mana ishlatib, yuvib, tozalab, chiroyli qilib mana aytgan salqinga qo'yib qo'ying. Mana bu yerda 2 xil o'roqni ko'ryapmiz-da, mana bittasi yengilroq, mana bunisi og'irroq. Buni farqi nimada? Boya biz aytdikki, ketmon og'ir bo'lsa, demak ko'proq tuproq olib chiqadi dedik. Yengil bo'lsa, chopiqqa ishlatiladi dedik. O'roqlar bir xil o't o'radi. Bir xil o't. Buni og'ir yengilligini farqi nimada? Farqini aytib beraymiz sizga. Aytaman, mana shu narsa. Masalan, ishlatadigan odam oddiy siz xaridorsiz, masalan, dehqonsiz siz. Mana yana bitta bir yoningizda yana bir dehqon keladi sizga, sizdan boshqa odam. Siz aya hashaga urushga xo'jalikda yo bo'lmasa bu chorvalaringizga yengil yeribdi. O't hashak to'plash uchun yengilni arzonroqda deysiz, buni olasiz. Demak bu o't hashaklar uchun yengil. Ham puli ham arzon. Endi haligi qamish o'raydiganlar, juhori paya, makka juvori o'raydiganlar, shipirga o'raydiganlar bor. Bandi qattiq narsalarga buni baqvat o'ra olishadi albatta. Buni qimmatroq, lekin o'shanga yarasha ishini bitkazadi. Ikrom aka, mana shu yerda hozir mana shu o'rog'ingizda 2 xilini ko'ryapman. Bittasi o'ng tomonga, bittasi ters tomonga. Endi bu masalan bitta o'jaloqda 10 ta odam yashasa, hech bo'lmasa bitta chap qo'l ishlatadigan tug'iladi. Albatta tug'iladi. Bu chap qo'l o'raydigani, bu mana o'ng qo'li mana. Qo'yilman, demak, chapaqaylar uchun bu. Ha, bu chap qo'l, bu o'ng qo'l. Qanday yasagansiz? Albatta. Bu yerda hozir turli tuman ish qurollari bor. Ularning yonida meni qiziqtirgani mana shu uskuna bo'ldi. Menimcha bu ro'zg'orga ishlatiladigan haligi oshkadilarni qiradi-yu, mag'zini oladigan. Demak, ayollarimiz uchun ham, uy bekalarimiz uchun ham uskuna tayyorlar ekan. Sizdan adashmasam. Yo'q, bu ro'zg'orga ishlamaydi bu. Bu chorvadorlarga ishlaydigan, chorva hayvonlar boqadiganlarga ishlaydigan narsa bu. Nima qanday ish? Bu masalan chorva boqadiganlar mol qo'ylarni shu bilan tarab tozalanadi. Demak bu chorvani ustini qashlaydigan. Albatta qashlog'ichi yuvintirganda kerak bo'ladi. Tarog'i desak ham bo'lar ekan. Albatta tarog' deyiladi o'zi, chorvani tarog' bu. Masalan chorva boqadigan mutaxassislar har bir xo'jalikni o'zlari biladi. Shu narsani ishlatmasa mol birinchi o'rinda semirmaydi. O'z navbatida bu o'sha uqalash, maslash qilish vazifalarini bajaradigan narsa shu.
Mana hozir ichkarida chorvayizdan ovoz beryapti. Demak, buni qashlash vaqti kelmadimikan? Albatta. Demak, bir kunda bir marta chorvani ustlarini tarab turish kerak ekan. Agar kimda-kim tomorqasida, xonadonida chorva boqayotgan bo'lsa, albatta mana shunday uskunadan xarid qilib olib qo'ying. Ana shunda, demak, chorvalaringiz terisi mayin va sog'lom durkun go'shtga kirib borar ekan. Mana bu yerda hozir dalada ishlaydigan dehqonlar uchun ish qurollarini ko'ryapmiz-da. Endi ular orasida ayollarni ham unutmaganmisiz? Uy bekalari ham hozir qarab turishibdi biz uchun ham qanday ish qurollari yasab berar ekan deb. Endi siz temirchisiz. Ayollarimiz uchun nima yangilik qilib bera olasiz? Ayollarimizga mana xo'jalikda ishlash uchun o'zgorda mana bunday narsalarimiz bor. Mana endi bu yerda hozir bir har xil razmerlar bor edi. Hozircha bir xilini ko'rsatib biz aytib o'tamiz mana. Mana shu chopqi deyiladi. Og'ir yuk ko'taradigan yuk mashinalarida yuk ko'taradigan resor degan detali bo'ladi. O'sha detalidan tayyorlanadi bu. Po'lat markazi o'ta ortiq narsadan tayyorlanadi. Ko'proq o'tinga ishlatiladi. Bundan bir xushamroq chiroyli qilib gullab ishlatganlarimiz bor. Bu dastalarni qayrag'ochda bo'lganidaqa zaranglardan ishlaganlarimiz bor. Kelinlarimiz, ahliyonlarimizga chopqi chopishadi. Oshxonada ishlatish uchun hamma narsaga ishlatiladigan narsa chiqariladi. Ayniqsa ko'k chiqqan paytda ko'klarni go'sht qiymalagichda emas, aynan mana shunaqangi chopqilarda chopsa vitaminlari saqlanib qoladi. Bo'ladi. Bu qancha yilga chidab beradi agar buni yaxshilab? Endi buni avvallab ishlatadigan bo'lsa bitta keliningizni qarita ishlab tugata olmaydi. Mana kelinlar eslab qolingizlar. Demak, umrim uzoq bo'lsin desangiz, mana shunday tugata olmaydi. Yana kelinlariga qolib ketadi. Avloddan avlodga ham o'tib ketadi. Yo'qotib qo'ymasa bo'ldi. Sizga bir taklifim va savolim bor edi. Mana biz hozir yuksak rivojlangan texnika asrida yashayapmiz. Ko'p kuzatganmiz, chet eldan kelayotgan mana shu panshaha demak uskunamiz bor. Mana shu panshaxani bir usulini ko'rganman. Mana shu kelib turgan mana shu gajaklarini aylana shaklda, spiral shaklida aylantirib, yerga shunday qo'yib turin, qo'l bilan bir aylantirsa, u 5 ta harakatni tejab qoladi. Siz ham mana shu qo'lingizda mana qancha uskunalar bor, temirlarni bo'ysindira olasiz. Mana shunday yangilikka qo'l urish xayolingizga kelmadimi? Yangilikka intilish bizda har doim bor. O'zimiz sohamiz bo'yicha. Endi o'ylab ko'ring mana. Shunga 1 soat vaqt ketgan bo'lsa, balki 10 soat, balki 1 kun to'liq vaqt ketishi mumkin o'sha bitta narsani ishlab chiqarish, siz aytgan narsani. Lekin bozorga olib chopishga kelganda, buni tan narxi jiddiy balalik qilib qoladi xalqimizga. Qimmatli qilib qoladi. Sotib olish bizga muammo bo'ladi. Misol uchun aytmoqchimiz, 25 mingga o'sha to'g'ri kelsa, masalan, 10 mingga mana uni olib o'sha ishingiz shunda bajarib ketishi mumkin. Shu tomonni o'ylaymiz ko'proq, lekin uni yasash, ixtiro qilish hunarmand bo'lganingizdan keyin hech narsa emas. Qiyin emas. Demak, Ikrom aka, albatta, mayli, o'sha bu yerda hozir dehqonni cho'ntagiga ham zarar yetmasligini o'ylayapsiz. Albatta, albatta. Agar buning qiymati 2 barobar baland narx bo'ladigan bo'lsa, dehqon ne mashaqqat bilan tomorqasida yetishtirgan hosilini yarim pulini o'sha ish quroliga sarflashga to'g'ri keladi. Keling, dehqonlarni cho'ntagiga o'sha ortiqcha ketadigan xarajatlari yonga qolsinda. Zabardast dehqonlarimiz hech qachon ishdan tolmasin mehnat qilib. Ikrom aka, dehqonlar uchun eng muhim bo'lgan ish qurolini yasashni ham o'zi bo'lmaydi. Buni o'ziga yarasha murakkab tomonlari bor. Mana hozir 2 soat davomida siz bilan suhbatlashish davomida mana kuzatdim, yigitlar mana shu olovni ichiga bir necha marotaba kirib chiqdi-da. Demak, bu yerda hozir mashaqqatli mehnatlaringizni o'sha dehqonlar hamesha qadrlaydi. Aziz tomoshabinlar, agarda o'zingizni xonadoningizda mana shu kabi ketmon bo'lsa, bilingki, mana shunday sizga huzur halovat bag'ishlaydigan ish unumingizni sifatini oshirishda mana shunday temirchi ustalarning xizmati katta ekanligini inobatga oling va ish qurollaringizni hamisha ehtiyot qilib saqlang. Ikrom aka, qishga borib tomorqadagi ishlar tugab boradi. Demak, mana shu ish qurollarini va ularni demak ehtiyot qilib bahorgacha olib qo'yish kerak. Bunday paytda qanday yo'l tutiladi? Kuzgi mavsumda hamma ishlar tinchigandan keyin tozalab avvalo yuviladi. Dastasi yo'q, ketmoni yo'q, hammasi yuviladi, tozalanadi. Oddiy suvga. Oddiy suvga yuv tozalagandan quritiladi, quriydi, ozgina tursa quriydi. Moy bilan mana oddiy ishlab chiqqan atrobon moylari bilan
آز یه نفحت که تکذب شوند اینلتر سرت چکلادی ارتبا هرگزه زنگل میادیم باشه خب میشود یه اینگی باش خلاص کرد. بروز جایی آب پویش کرد. بروز جایی آب پویش کرد. یا کنش میاد گن جایی. که اینگیل گیا نه بولار خدمت کرده چون احتیاط کلستک البته اوز مزه مبلغ مزه تیجاب قوگن بولار مزه. من اشیا دار آذر یوشلرم کور نیابته بولار فرزند لریزم یا که قشلاق دگی یوشلرن تکلیف خیام مسز شاگردی کن. بیاید هاذ من اوز مزه اوغلر نعمت الله اوغل مزه شاگردلر مزه حاج احمد عبدالباری جان شاید لازم بود در درجه کوب تیل لپش کار کنیم. این دو استاد نه اونو باز آلی افتادم. سیزی شانچیز آخلی افتادم. یا حاضر شاگرد لب زدم اوزب کتی افت ولاد جوره. بس بل مگه نسل را دورگان کتی کرد. اولی مسکی منشون یوش لردن کل کسیده یه نده تیجام کار منشون دش کرال لاری یه ساشن کتب خالام از یکیت لر. البته. دیمک سیزار من حاضر حرکت کردی افت اوکب اورگان افت تجربه علمش افت. عجب مسکی کل کسیده منشون یوش لر مزد. بندن ده خشم راه تیجام کار و این ارزان ایش قرارلاره یستش ممکن البته بباره هنرمندلرگه یارتلت کن امتیازلرم شرایطلرم مهم جهتگه ایگه قنده ایشلر عملگاه شرلیبته البته هنرمندلیگ که اساساً کتا بلا قراتلیگن صبح نده اساساً بلار چون قلعه بولشی چون کردیت لراجات یبمز قسقه مدتلی یا که ازاق مدتلی یعنی اوشه ایشجای لرنه ترکی که تکاملشترش و یا که متحصلیگن آشرش مسئله ده اولار چون ایرکلیگه رت بلیده که یعنی آلا دیگه هم بودسه بلارگه ینگی ینگی ایشورلر یا که بول مثلا استا شاگرد مسئله لرنه که پیترش مسئله سسته اساسا بدت استازو چون اون تا گچه شاگرد لراجت یکمس خنرمنچلینه یعنی در واجلنترش دورسته که فرما و قرارلرگه موافق کوب شلر اول بولیاد. توغره ایت از خورشید بیک بو که بس های حرکتلر البته من شو خلقمز نین فراوان حیات اوچن کلجاگی اوچن خزمت کلر دیگن امید دامز عزیز تلیتا مشابیلر کورساتومز خم اوز نخواسیگه یتیب برمخته اگر دا سزده خم شو که با دیقانچلی که آید کیش تجربه لرنگیز تکلیف و ملاخزه لرنگیز بوسه هر دایم گیدیک الکترون مازلمزگه یولشنگیز نسورب کلمز عجب مسکی که اینگی کورساتومز دا البته سیزنین طلب و تکلیف لرنگیز نی اینابت که آلگه خالده کورساتومز نه دوام اترامز حاضر چه سیزلر بلن خیرلشمیمز گلگوست کورساتومز دا اچراش کن چه سلامت بولین دیب کلمز